Менин турмуш ортогом Кадыржан Юсупов 100 күндөн бери камакта. У бүтүн hayatını 26 yıl Ташкы ишлер вазирлигине берди. Это был полный шок. Бу бутунлай шок болды биз үчүн. Как мой отец. Менин отам бир умур дипломат болуп ишлеген. Дипломатом. Үчүнчү декабрь дүйшөмбө эди. Мен телеграмда отамдан СМС алдым. Унда отам, оғлым, мені кечір, башқа бұндай яша алмайман. Уйқусызлык мені өлдірепті. Кечір, алвыда, деді. Лондон вақты білен 7-лерде уйғангандым, дархол отамге сым қоқтым. Жауап болмады. Кейін үкемге қалдым. Bilsam, otam Toshkentdagi Pushkin metro stansiyasiga borib, o'zini poyezd ostiga tashlabdi. Prygnul na pod poyezd. Жанеке кесал болып, 95-чи йылда микроинфаркт болган. Шизофрениядан азоп чекеди. Бу мерос акасыдан бар иде. Ularning aytishicha otam g'arbga ishlaydi. 2015 yildan emish. Tergov ketyapti deyishdi. O'sha kuniyoq dadamning kompyuteri, telefoni olib ketildi va 2 kun uyimiz tintuv qilindi. Ukamning aytishicha otam noadekvat ahvolda edi. Men bilaman, otamda ko'p yillar aqliy sog'liq muammolari bo'lgan. Eslayman, birinchisi Venada 1995 yilda bo'lgandi. Unda u infarkt bo'lishiga sal qolgan. Men 10 yoshda edim. Dadam juda katta stress ostida ishlayotgandi. Budapeshtda katta Yevropa sammitini uyushtirgandi. Keyin o'lim to'shagidagidek yotib qolgan. Toshkentga qaytganida u hech o'zida emasdi. Yig'lardi ko'p, yerni o'pib uydaman derdi. Qur'oni Karimni o'qirdi. Men u bilan gaplasha olmasdim. Mayda chuydaga tutaqib ketardi. Yakka o'zi o'tirib, nimalarnidir o'ziga gapirardi. В
Sovet paytida Xudojon Yusupov 4 yil Sudanda ishlagan elchixonada. 3 yil Angliyada, 3 yil Avstriyada elchixonada ishlagan. Va endi jinoyatchi дали адвокату встречу один раз 4 января. Адвокат билан ko'rishishga bir martagina ruxsat berishdi 4-yanvarda. Tergovchi darrov advokatimizga bir xatni ro'kach qilgan. Go'yoki unga otam imzo chekkan. Otam biz yollagan bu advokatni umuman uchratmagan bo'lsa ham, bu arizada go'yoki uning ismi-sharifi va advokat firmasining nomini keltirib, undan voz kechayotganini meni davlat himoyachisi himoya qilsin deb yozgan. Advokatimiz qonunga binoan otam bilan yakkama-yakka uchrashishga ruxsat so'raganida unga rad javob qilishgan. Bu qisqa uchrashuv chog'ida tergovchilar otamni hech yolg'iz qoldirishmagan. Advokat dadamdan 3 marta so'ragan: "O'zingiz bunga imzo chektingizmi?" deb. Dadam javob bermagan. U o'zini juda g'alati tutgan. "Ha deb yarim soqolimni oldim, yarmini olmadim" deb xavotirga tushavergan. BBC O'zbekiston Bosh prokuraturasiga quyidagi savollarni berdi. Qodirjon Yusupovga qanday ayblov qo'yilgan? Qodirjon Yusupovga nisbatan Jinoyat kodeksining 157-moddasi 1-qismi bilan jinoyat qo'zg'atilgan. Davlatga xoinlik qilish, ya'ni O'zbekiston Respublikasining fuqarosi tomonidan josuslik chet el davlatiga, chet el tashkilotiga yoki ularning vakillariga davlat sirlarini yetkazish yoxud O'zbekiston Respublikasiga qarshi dushmanlik faoliyati olib borishda boshqacha yordam ko'rsatish yo'li bilan O'zbekiston Respublikasining suvereniteti, hududiy daxlsizligiga, xavfsizligiga, mudofaa salohiyatiga, iqtisodiyotiga zarar yetkazishga qaratilgan qasddan sodir etilgan qilmish. Nega Qodirjon Yusupovning oilasi uning ahvolidan bexabar qoldirilmoqda? Qodirjon Yusupovning oila a'zolari uning ahvolidan qonuniy himoyachisi orqali xabardor bo'lishlari yoki tergov organiga tegishli tartibda murojaat qilgan taqdirda JPK talablari asosida ularning uchrashuv masalasi ko'rib chiqiladi. Bundan tashqari singillari Vaziraning 2 marotaba, Nazira va o'g'li Timurlarning 3 marotabadan Yusupovning ruhiy va jismoniy ahvoli haqida tergovchiga telefon orqali berilgan savollariga to'liq javob berib kelingan. Yusupov qayerda saqlanyapti? Davlat xavfsizlik xizmati tergov izolyatorida saqlanmoqda. Uning ruhiy tashxisi tergovchilar tomonidan hisobga olinadimi? Hozirgi kunda Qodirjon Yusupovning ruhiy ahvoli qoniqarli, kelgusida uning ruhiy holatida o'zgarish bo'lgan taqdirda tegishli tartibda JPK talablari asosida hal etilishi ta'minlanadi. Human Rights Watch is deeply concerned about the ongoing detention of Human Rights Watch iste'fodagi o'zbek diplomati Qodirjon Yusupovning hibsda ushlab turilganidan juda xavotirda. Biz bilishimizcha u ruhiy kasallik tufayli jiddiy jarohatlar olib kasalxonaga tushgandan bir hafta o'tgach, 10-dekabrda DXX tomonidan o'z palatasidan olib chiqib ketilgan. Bizga ma'lumki, janob Yusupov O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligida uzoq yil faoliyat yuritgan va tashqi vakolatxonalarda ishlab obro' qozongan. Endi esa 157-modda, ya'ni xiyonat deya u o'ta noaniq va tushunarsiz ayblovlar bilan qo'lga olinmoqda. Oilasining xabarlariga ko'ra, o'zbek hukumati, xususan xavfsizlik xizmatlari O'zbekiston qonunchiligini buzishdek o'ta yomon an'anasini davom ettiryapti va uning Alan Pashkovskiy ismli advokatiga mustaqil ko'rishish ruxsatini bermayotir. Shuningdek, bir necha oyki janob Yusupov o'z oilasi, rafiqasi va farzandlarini ko'rishga ruxsat berilmayapti. Bu juda ham xavotirli, ayniqsa
O'zbekistonda 157-modda yaqin o'tmishda juda ko'p suiiste'mol qilinganini hisobga olsak, bu holatda insonning ruhiy xastaligi haqida ham gap ketayotgani nazarda tutilsa, O'zbekiston hukumati tergovni shaffof olib borish kerak. Hukumat zudlik bilan janob Yusupovga o'z oilasi hamda advokati bilan ko'rishga imkoniyat yaratishi kerak va qonunga amal qilishi lozim. Buni zudlik bilan qilishadi deb umid qilamiz. Мы хотим, чтобы biz bu inson keksa yoshda ekani va unda haqiqatan ham ruhiy muammolar borligini e'tiborga olishlarini istaymiz. Buni aytish bizga oson emas. Chunki jamiyatimizda bunga nisbatan yovqarash bor. Otamning obro'yi yuqori, uni hamisha hurmat qilishgan. Bu xastaligini tan olish bizga oson emas. Lekin 30 yilki dunyo bo'ylab o'z vatanining obro'yini va manfaatlarini himoya qilib kelgan odamga endi qip-qizil jinoyatchidek munosabat qilishyapti. С ним обращаются как к самым последним преступникам.